Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana o'chasiz ko'nglingizlar kanal. Xo'p do'stlar, bugungi videoligimizda Telegramda pul ishlasa bo'ladigan top 2 bot haqida abzor qilib ko'rsataman. Ya'ni pul ishlasa bo'ladigan bot bu. Bu bot 100% to'laydi va sizlarga tavsiyam shu. Videoni boshlasa oldin do'stlar, kanalimizga o'tib bitta obuna tugmasini bosib qo'ysangiz juda zo'r bo'lar edi do'stlar. Bunda videoni tomosha qilamiz, qani ketdik. Xo'p do'stlar, mana Telegram kirib oldik va qidiruvga bosib Spy Money bot deb qidiramiz. Botning manzilini videoning ostiga tashlab qo'yaman va bu yerdan start buyrug'ini bosib va kanallarga obuna bo'lib chiqamiz. Ko'rsatib qo'yilgan kanallarga obuna bo'lib chiqamiz. Va kanala obuna bo'lgandan keyin Reddit tugmasini bosamiz va bu yerda bo'limlarni listni kabida zarabotik. Biz pul ishlash uchun zarabotik tugmasini bosamiz va bu yerdan bizga tekshiruvdan o'tish uchun misol beryapti va o'shani kiritamiz. Va mana bu yerdan tekshiruvdan o'tib oldik biz va yana bitta zarabot degan joyga bosamiz va yana bitta bosamiz biz joyga va bu yerdan kanalga obuna bo'lish so'rayapti va bitta bosamiz obuna bo'lingan bunga va private tugmasini bosamiz va bizga 0.30 rubldan har bitta obuna bo'lganimiz uchun beryapti va yana shunaqa davom etamiz. Kanallarga obuna bo'lib pul ishlasangiz bo'ladi bu botda. Xo'p, yana private tugmasini bosasiz va yana 30 rubldan beryapti. Mana ko'rib turganlaringizdek va shu tarzda davom etamiz. Va mana kanallarga obuna bo'lib chiqqanimiz uchun bizga rubllar berdi va buni yetish uchun lichni kabinet tusiga bitta bosamiz va VVS deb tugmasiga bosamiz va bu yerda minimalniy summa 20 rubl. 20 rublga yetganimizdan so'ng pullarimiz yechib olsangiz bo'ladi. Payr kashlogingiz yoki qiyvi kashlog chiqarib olsangiz bo'ladi. Va do'stlar, bu birinchi botimiz edi va ikkinchi botga o'tamiz. Ikkinchi bot. Xo'p. Ikkinchi bot mana. Top Money bot. Top DG Money bot deb qidiramiz. Va birinchi chiqib ketgan botga start bosamiz va bu yerdan zarra bot tugmasiga bosamiz. Bu yerda turli xil post ko'rib yoki kanalga obuna bo'lib yoki botga start bosib pul ishlasangiz bo'ladi va bu yerdan biz kanallarga obuna bo'lishimizni so'rayapti va mana kanallarga obuna bo'lib chiqib yana zarra bot tugmasiga bosamiz va bu yerdan bizga tekshiruvga o'tish uchun misol beryapti va o'sha misolda to'g'rini javobini kiritamiz. Va mana bizga zadaniyalar berdi. Xohlasangiz botga start bosib yoki post ko'rib pul ishlasangiz bo'ladi, ya'ni rubl. Va biz post ko'rib pul ishlash uchun va mana bu yerda post ko'rildi va ustiga bitta bosamiz rubl ustiga va bizga rubl berildi. Shu tarzda davom etasiz va lichni kabinetga o'tib va mana bu yerda pul chiqarib olsangiz bo'ladi, ya'ni VVS tugmasiga bosamiz. Va mana bizda 1 rubl bor hozircha va bu yerdan payer yoki ton yandex
pul çıkarış hizmetlerinden faydalansanız oladı. Özünüz xohlagan ve minimal summa 15 rubl. 15 rublga yetkenden son siz çıkarıp olsanız oladı pullaringizni. Ve şu tarzda bu botta sizlerge tavsiye verip olar edim. Şu botlardan işletişlerinizdi. Ve dostlar kanalımızga abone oluşunu unutmayın. Sizler böyle universal kanal oldu dostlar. Keyingi videolarımızı görüşünce hayır dostlar. Sağ salamat bulun.